Maşina pulti Qozog'iston Respublikasidan 2000 AQSh dollari evaziga olib kelingan. Ushbu pultning nima uchun bunchalik qimmatligi sizni hayron qoldiryaptimi? Jinoyatchilar esa ushbu universal pultni hech ikkilanmasdan sotib olishgan. Joriy yilning 9-mart kuni soat 19:50larda Chilonzor tumanidagi Ubay ibn Kab jome masjidi oldida qoldirilgan Lacetti rusumli avtomashinadan 307 million 500 ming so'm miqdordagi pullar o'g'irlangan. Jabrlanuvchi esa avtomashinasini pult yordamida qulflab namoz o'qish uchun kirib ketganini aytadi. Qizig'i u qaytib chiqqanida avtomashina qulflangan holda bo'lgan, ammo pullar yo'q edi. Xo'sh, pullarni o'marganlar bu ishni qisqa muddatda qanday sodir etishgan? Ko'rib turibsizlar, bu pult ishlatilmayapti. Mana mashina ochildi. Bu pultda emas, universal pultda ochildi hozir, ko'rib turibsizlar. Dastlabki tergov harakatlari davomida ma'lum bo'lishicha, o'g'irlikda gumondor shaxslar 3 nafar bo'lib, ular ilgari ham jinoyat kodeksining bir nechta moddalari bilan sudlanib, qamalib chiqishgan. Gumonlanuvchilardan biri esa xavfli retsidivist deb topilgan. Pultni ochadigan qilib ushlab oldim dedi. Bizi hali uyoqqa yetib bormadi u, yarim yil dedi. Masjid oldiga yetib bormasimizda Anvar akam o'tib ketdilar yo'lni nari betidan. O'sha signal berib qolganini ko'rib qoldim. Bahrom bilan Abdu zoda turganda men borib ochib qaraganimda ichida hech narsa yo'q edi. Ya'ni bitta ko'k Lacetti'ni ochib qaraganimda o'sha ichida pul buyumi bor ekan, sidenani orqasi denasini tegidi. Bolalarni olib, Sobrahim metroga borib, o'sha yerda pulni bo'lashdik. 100 million men oldim, 100 million Abduvohob oldi, 56 million Bahrom olgan. Keyin uyga tarqalgan. Surishtiruvlar natijasida mazkur guruh tomonidan poytaxt hududida bu kabi bir nechta jinoyatlar sodir etilib, avtomashinalardan pullar va qimmatli buyumlar o'g'irlangani aniqlandi. Hozirda 214 million 100 ming so'm pullar ashyoviy dalil sifatida gumonlanuvchilardan olingan bo'lib, sud tomonidan ushbu jinoyatni sodir etganlarga 15 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi qo'llanilishi mumkin. Shu o'rinda haydovchilarga eslatib o'tamiz. Pullar va qimmatbaho buyumlarni saqlash uchun avtomashina mutlaqo xavfsiz degan fikrdan yiroq bo'ling.